keladi, qora bitta telefon qiladi, kechga 500 dollar letelka keladi, javob. Ale, bo'lmagan gap. Bu yerda to'ke u. Buni uyida pulini ko'rsatyapti, uydagi pulni, uncha puli yo'q hozir hech kimda uyida. Mana bizda yo'q uncha pul. Qorini bir pat kelib puli bor. O'tgan safar ko'rsatdim-ku. Qancha bitta chumadan $100. Ha? Bir chumadan $100 ko'rsatdi. Ibn ko'rsatdim TikTokda. Uyimda turibdi bir chumadan $100. Короче, 89 000 AQSh dollar naqd pulim bor hozir, na danni menga 89 000 AQSh dollar. Unga nima beradi? Nima beradi unga? Beradim bunda uy. Ikki Toshkent City'da men 3 xonali kvartira ikkita olaman men. Qoraying boy. Ana bola rosta hayotda ham yipanaga ekan, seriozna boru. Jabar, Jabar. Qara. TikTokdan bir oyda qancha pul topganimni so'ra. TikTokdan mana so'ra. Qancha bir oyda? So'ra. Ora. Voy ko'p. Mitti bitta bato qilsalkan 1000 dan oshiq chiqarib ketadi-da. Shunday kiradi, bir soatga 1000 dan oshiq chiqarib ketadi. Qorini prezident qilmaysan? Voy. Zilol anor soklardan ichadi, tabiiyam. Yo. Lekin bora TikTokda pul qolmagan ekan o'zi. Shoy. Ukajonim, menga qara, ukajonim.